Alloh rozi bersin. Shu Allohdan tilayman. Shu Bomurod Qashqadaryoga kelib ha, qolibsiz. Shu Xorazmdan shu Qashqadaryoga keldik. Shu Bomurod ustozimizni ismi qo'yilgan inson Xudoyim mana aziz bo'lsin. Shu ro'ziyori bilan tinch bo'lsin. Bolalar rohatini ko'rsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Xudoyim mana yaxshi kunlarda hammani yaxshi kunda xizmat qilib turibdi. Bizlarga shu donni kiyizdirib, Mumam shahidlar shu donlarni kiyizdirish nasib qilsin. Xudoyim mana Allohdan shuni tilayman. Xudoyim mana kimki shuni eshikini qoqib keladi bo'lsa, shu to'ylar deb qoqib kelsin. Shunday bo'lsin. Allohim. Ustom deb qoqib kelsin. Shunday nafaslarni nafas qo'shilsin. Allohdan tilayman. Xudoyim mana Oshiq Oydin pillari yorilib, shu Bomurod ustalar yo'llarini berib, ortiq ustani yo'li, pir ustozlar hamisha shunga sherik bo'lib, shu nafaslarni va qurra benzil Xudoyim. Ya Allah. Va qurra Alloh. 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 Shunday bo'lsin.